Assalomu alaykum. Ukalar, alhamdulillah, Farg'onaga, Quvaga darvozani o'rnatdik. High-tech fason darvozamiz. Dubay fason 420 ga 320 размер. Xudo xohlasa, o'ta go'zal chiqishimiz, alhamdulillah. Нержавейка ni qilib berdik. O'ta go'zal chiqdi. Ikkita qo'l qilib berganmiz unga, o'sha qilib berganmiz. Inshaalloh. Xudo xohlasa, bilan razil qilib berdik. Ochib ko'raman darvozamizni. Bismillah. Simda замок qilamiz обязательно. Darvozamiz уровень da. Xohlasa, o'rnadi. Juda go'zal chiqdi. Inshaalloh. Orqa taraflari. Inshaalloh, o'ta go'zal chiqdi. Aka, egalarida xohlasa, inshaalloh. Okajon, yaxshimisiz? Instagramda ko'rib, telefon qilib o'ta qilishdik. Xohlasa, tavsiya qilasizmi, okajon? Inshaalloh. Ukalar, inshaalloh tavsiya qilaverasizlar. Inshaalloh, ukamiz Instagramni ko'rib, darvozani ko'rib заказ beruvdilar. Ana inshaalloh, alhamdulillah, 13 kun, 14 kun degan darvozamizga kelib o'rnatdik. Inshaalloh, aloqa chiqarasizlar, ukalar.